istiqlol yaratib bergan beqiyos imkoniyatlardan ustoz va murabbiylar ham juda mamnun bo'lib, zavq-shavq bilan mehnat qilayotganlarning guvohi bo'lamiz. Xonqa tumanidagi 29-sonli umumta'lim maktabi pedagoglari ham davlat dasturida belgilangan vazifalarni izchil amalga oshirish uchun kuch g'ayratlarini ayamay mehnat qilyaptilar. Mazkur bino mukammal ta'minlangan. Maktabda 840 nafar o'quvchilarga 85 nafar malakali pedagoglar saboq berishadi. Maktabda asosiy e'tibor pedagog kadrlarning intellektual salohiyatini izchil oshirishga qaratilishi ta'lim-tarbiya ishlarining samarasini ta'minlashga olib kelmoqda. Har bir pedagog o'z vazifasini sidqidildan bajarishga harakat qiladi. Bu yerda har bir pedagog yoshlarning bilim ko'nikmalarini oshirish bilan birga ma'naviy olamini boyitishga bag'ishlangan tadbirlarni ham kengaytirmoqdalar. Darhaqiqat, maktabda ta'lim-tarbiya ishlari shu kun talablari darajasida tashkil etilmoqda. Maktab va oilalar o'rtasida mustahkam aloqa o'rnatilgan. Darslardan keyin o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga alohida e'tibor qaratilgan. Bu yerda 58 dan ziyod fan, hunar, mehnat, tabiat, sport to'garaklari ishlab turibdi. Bular hammasi barcha o'qituvchi va murabbiylarning fidoi mehnatlari samarasidir. Har ishda namuna ko'rsatayotgan xodimlar juda ko'pchilikni tashkil etadi. Xususan Anagul Rajabova, Oygul Davletova, Nodira Karimova, Dilfuza Xudoyberganova, o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Norjon Nurmetova, ma'naviyat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Sayyora Ametova va Maylboy Rajabovlar shular jumlasidandir. Biz ularga yoshlar kamoli yo'lidagi fidokorona mehnatlari uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. 2019 yildan buyon shu Xonqa tumanidagi 29-sinf o'rta ta'lim maktabida direktor lavozimida ishlab kelyapman. Shu ishim davomida shu yerda 840 nafar o'quvchimiz va shuni bekitdiganlar 85 o'qituvchi shularga ta'lim-tarbiya berib kelmoqda. Hozirgi kunda shu o'qishi, bilimi, talab kuchaymoqda. Informatika kabineti, kimyo kabinetlari, sport zalida sport to'garaklari, masalan aytib o'tadigan bo'lsak, shaxmat, shashka to'garaklari, futbol to'garaklari, tennis bo'ladi mana. Zalimiz bor, shu yerda yana tatamilar bo'lsadigan milliy kurashlar bo'yicha, sambo kurashlar bo'yicha to'garaklar o'tib kelmoqda. Kutubxonamizda hamma kitobimiz yetarli. Jami kitob sonlarini aytib o'tadigan bo'lsak, 12370 dona badiiy kitoblarimiz bor. Darsliklarimiz hammasi shu o'quvchilarga vaqtinda yetkazib berildi. Hamma darsligimiz yetarli, badiiy kitoblarimiz yetarli, hammasi kutubxonada yana o'zimiz o'qituvchilar bo'lsin, o'quvchilar bo'lsin, kelib shu yerda kutubxonamizdan yaxshi foydalanib kelmoqdalar. 2019 yilda 11 sinflardan 9 nafar o'quvchimiz yana oliy o'quv yurtlarına girdilar. Yurtlarda olimpiadalar bo'lsin, bilimlar bellashuvlari bo'lsin, shulardan yaxshi o'rinlarni olib kelmoqdalar hozirgi kunda. O'zbekiston bo'yi basting ko'rsat endi. Pahlavonim yet senga navbat endi. Olam usra qilpirasin abad endi. Sohib kiron temir tog'i yashil bayroq inshaalloh ertagani o'zi kelib eshik qoqmas. Jon chekmasang osmonlardan omad yog'mas. Qatoringda botirlaring bo'lsin olmas. Gurkirasin alpomishlar o'tgan tuproq inshaalloh. O ota makonim onajon o'lgan O'zbekiston jonim to'shay soyangga sen
senday mehribon yo'q. Seningdek ko'rkam Rimni alishmasman bida poyanga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha kirlar. Qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar. Qayga borsam suyab boshni tik tut deb tog'laring izimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin. Yo xudbinman, yo bir sodda kasman men Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Ayol tadbirkor, ayol ishbilarmon, ayol uy bekasi. Ha, u qay ishda bo'lmasin, hammasiga ulguradi. Ayol haqida gapiradigan bo'lsak, muqaddas zotning fidoiliklari ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Ayniqsa o'zbek ayolning hayotiga bir nazar solinsa, u rahbar, ishda izlanuvchan, talabchanligi bilan barchaga o'rnak bo'la oladi. Ha, biz sizga hikoya qilmoqchi bo'lgan gurlanlik ishbilarmon ayol Oysara Matqurbonovadir. U 1988 yildan buyon Gurlan tumanidagi 7-sonli maktabgacha ta'lim muassasasida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shu vaqtdan buyon Oysara opa yosh avlod ta'lim tarbiyasi uchun jon kuydirib, bolajonlarni har tomonlama barkamol, yetuk va sog'lom qilib tarbiyalab kelmoqda. Oysara Matqurbonova o'z burchiga sadoqatli, o'z kasbining haqiqiy fidoisi bo'lganligi sabab 2000 yildan mudira lavozimiga tayinlandi. U hozirgacha shu lavozimda ishlab kelmoqda. Muassasada shu kunga qadar 150 nafar tarbiyalanuvchi tarbiyalanmoqda. Bolajonlarga ustoz pedagoglardan Muborak Jumaniyozova, Dilaram Abdullayeva, Nuriya Ollayarova, Nigora Tangribergenovalar ta'lim tarbiya berib kelmoqdalar. Bu maskanda bolajonlarning har tomonlama yetuk va barkamol bo'lib tarbiyalanishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan.
Bolajonlarga ingliz, rus tillari mashg'ulotlari muntazam ravishda o'rgatilib borilmoqda. Ayniqsa gimnastika, shaxmat, shashka to'garaklarga jajjitoylar juda qiziqadilar. Muhimi mashg'ulotlarda yoshlar ongiga va qalbiga vatanni sevish va unga sadoqat bilan xizmat qilish ruhini singdirishga harakat qilinmoqda. Ha, bolalikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir. Biz Oysara Matqurbonova va jamoasiga omad va zafarlar tilab qolamiz. 7-son maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 150 dan ortiq bolalar tarbiyalanib kelmoqda. Bu bolalarga ustozlarimizdan 30 yildan buyon ishlab kelayotgan ustozlarimiz ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Maktabgacha ta'lim tashkilotimizda rus tili, ingliz tili to'garaklari mavjud. Bundan tashqari gimnastika to'garagi ham, musiqa to'garaklari ham bor. Bu to'garaklarda bolalar har bir guruhda 25-tadan bolalar mavjud bo'lib, har turli to'garaklarimizda bolalar ta'lim tarbiya olib kelmoqdalar. Bu to'garaklarda tarbiyalanuvchilar hamda tarbiyachilarimiz juda ham qiziqarli o'yin mashg'ulotlarini ham o'tkazib bormoqdalar. Nimaga deganda bolalar o'yin mashg'ulotlari bilan birgalikda olib borilsa, ular juda ham qiziquvchan bo'ladilar. Oliy ma'lumotli to'garak rahbarlari bolalarga ta'lim berib kelmoqdalar.
harakatda barakat deyishadi. Istiqlolimizning katta imkoniyatlari tufayli tadbirkorlarimizning safi yanada kengaymoqda. Oysara Matqurbonovaning farzandi Xurshidaxon Japoqova ham xuddi onasiga o'xshab ishbilarmon tadbirkor sifatida ish boshlaganiga hali ko'p vaqt bo'lmasa-da, uning muvaffaqiyatlari asta-sekin ko'zga tashlanmoqda. Xurshidaxon aslida 1992-yil Gurlan tumanida tug'ilgan. Bilimlarini Toshkent shahrida mustahkamlab, mohir tikuvchilardan hunar o'rganib, bugun gurlanliklarga chiroyli va bejirim kiyim-kechak, ayollar ko'ylaklarini yaratishda oldingilar safida bo'lib kelmoqda. Bu esa ishbilarmon qizning chaqqon va mehnatsevarligidan darakdir. Xurshidaxon 2019-yilda 25 o'rinlik bolajonlar uchun bog'cha ham tashkil qildi. Bog'cha faoliyati bilan tanishganimizda, u yerdagi bolajonlar uchun barcha shart-sharoitlar yetarlicha tashkil qilinganligining guvohi bo'ldik. Issiq ovqat, shirinliklar, vitaminlarga boy sharbatlar bolajonlarni mamnun etmoqda. Ayniqsa turli xil o'yinchoqlar, ko'rgazmali qurollar o'g'il-qizlarga zavqli onlarni hadya qilmoqda. Tinib tinchimas tadbirkor qiz Xurshidaxonning esa orzulari hali juda ko'p. Ulardan biri o'z ishlarini yanada rivojlantirib, barkamol avlodni tarbiyalashda o'zining munosib hissasini qo'shish. Bir dunyo san jannat bor senda. Senda mehr topdim. Topdim muhabbat. Sendadir vafo, senda sadoqat, ta'zi maylagum senga umrbod. Ular shohga sayraydi, uchirib qo'nib yayraydi. Shamol esa g'idir-g'ir, yaproqlar shildi-shildi. Barmoqqa barmoq, tup-tup-tup. Men hurriyat farzandi, istiqlolim, kamolim. Azad elningdi bende, istiqlal istiqbalim, arzularım bir alem. Kökni gözler biçemen, halkım der yüksel bolem, mezaferler kuşemen. İmkanımdır her anım, güler tali balim, günden gün öser angim, yaruldur istiqbalim. Bir baha vatan, kemerek renkden kuneydi gözler, tensiz cilası gemeftimiz sizler. Etsini tomosha qildi qizlar, amur va sirdaryo mo'jizasidir.